Yevropada eng ozoda davlat qayerligini bilasizmi? Albatta, Germaniya. Lekin Germaniyada salib yurishlardan avvalda hayot qanday bo'lgan? Salib yurishlardan avval Germaniya ko'chalari axlatlarga to'la edi. Insonlar o'z qazoyi hojatlarini ko'chalarga tashardi. Chunki insonlar uyida hojatxonalari yo'q edi. Hojatxonalar bilan birga hammomlar ham yo'q edi. Tabiiyki, ular tunda qazoyi hojatlarini tuvaklarga qilar va o'sha tuvaklarni ko'chalarga bo'shatardi. Tabiiyki, bundan keyin kasalliklar juda ham ko'payib ketgan va yuqumli kasalliklar butun aholi orasida tarqalgandi. O'rtacha umr yoshi o'sha paytda 40 yosh edi. Insonlar 40 yoshga to'lmasdan vafot etardi. Chunki aholining yashash darajasi juda past edi. Ular hattoki mavsumga qarab ham kiyinmasdi. Bitta kiyim 4 ta faslda birdek kiyinardi. U tabiiyki yirtilgandan keyin uni o'rniga boshqa kiyim olinardi. Lekin Yevropani o'zgarishiga sabab bo'lgan bir voqea bo'ldi. Har bitta yomonning yaxshilik tarafi bo'ladi. Ko'plab insonlar o'lgan o'sha salib yurishlari Yevropani Yevropa bo'lishiga zamin yaratdi. Chunki ular musulmon madaniyati va musulmon olimlari bilan tanishdi. Yevropa ozodalashdi va ilm fanda avvalgi mavqega yetdi. Bu haqida sizning fikrlaringiz qanday? Izohlar qismida yozib qoldiring.